Assalomu alaykum. Parvozlar dahshatidan boshladik обзор ni. Xullas, nomerlarni qaranglar. Крутой nomer. 3 ta A. Kia ekan a? Kia. Вот diskalarni ko'ringlar. Полный тонировка, sotuvda ekan. Yili nechi, Shoqiy? 24, 19 000 yurgan, toza. 24, 19 ming yurgan, toza. 11-oy, 25 ta kuzov, bitta техпаспорт 24. Mana Shoqiyga aloqaga chiqa olasizlar. Telefon nomer. 77 00 71 11. Gap bo'lishi mumkin emas. Bu mashinani qaranglar. Bu hozir eng oxirgi выпуска lari shekilli. Ha. Sizlarga ham ilindi. Bu salonda 65 ming. Salonda 65 mingmi hozir? Gibrid, bu yo'q u. Gibrid. Sotuvda yo'q, faqat Koreyada bo'ladi bu. Qanchaga berib yuboramiz? Qadalgani. Buni qadalgan 54 mingga beramiz. 54 mingga qiziqqanlar, og'aynilar, kimlar qiziqqan bo'lsa, ayt, jo'natinglar mana 54 mingga. Yana ham kelishtirib yuboramiz, a? Gap yo'q. Mo qaranglar, ey. O'zimizaniki, jiyanlarni mashinasi. Gap yo'q, mashina. Omma boshqacha ko'rinishga o'tib ketar ekan. Salonlar ham в общем yomon удар. Mashinani ko'ringlar. Qiziqadiganlar. В общем yomon shokolad mashina. Xo'p, ko'ringlar. Omad hammaga.